Bola sigir mana, bolachasi g'unojincha. Qip-qizil rangi bolasi eston. Onasi shved. Чистый shved bu. Mana. Bo'zochasini tortib turing. Yuvoshgina. Olcha farillab kelayotgan sutkalardan sut. Mana. Yuvoshgina. Jonivor. Suti qaymog'i zo'r. Qaymog'i ham o'zi yaxshi ekan, elni quyuq ekan. Xudoga shukur. 10 litr sut beryapti, 8 litrga olaversin. Suti 10 ta, ya? Ha, 10 litr. 8 taga olaversin. Shunday. Mana domillarni moli. Ho'kizga qo'yilgan 3 oy bo'ldi. 3 oy bo'ldimi Ha, ho'kizga qo'yilgan. ho'kizga qo'yilgan. Mana jonivor. Bunday tortin qil, domla. Bir sigirni yaxshi ko'rsataylik. Bolasini o'zini. Mana ona bola sigir, mana shu sigir sotilar ekan. Narxi 35, 30 million emas. Kelishtirib aytadi hozir domla. Birdan. Bu osmondagi oyni ko'zlab gapirgan foydasi yo'q-da. Birdan sotilishi kerak deyapti, pul zarilyapti, shunga sirasi sotiladi. Mana jonivor. Pastdan olinayotgan yo'q, tepadan olinyapti. Mol bayavoy mol. Yosh mol. Nechinchi tug'ish domla? 3-chi tug'ish. Uchinchisi ya? Ha, 3-chisi. Mana. Tishini ham ko'rsataymi? Uchinchi tug'ish ekan. Tishini ham bitta ko'rsating. Ko'rsin buni. Tishini ham ko'rsatay. Mana. Mana tishlari sarabday. Kal, shivit toza. Toza shivit ekan. Bolachasi ham zo'r ekan, ko'z tegmasin. Mashalloh deyish kerak. Buni narxini eshitgan odam bir martaga telefon qiladi. Bo'ldi, oldim aka shu narxga deb. Narxi nechi pul domla? Bo'layotgan qilib ayting. 30 28 bermayman, 25 million bersin. Mana 25 million so'm. Jasadi irik, katta mol. Bolasi ham katta, ichi ham 3 oylik bo'g'oz jonivorni. U ovqatdan kalla ko'tarmay aka domla. Mana Daladan olib keldim-da. jasadli katta mol, bolasi g'unojin qizil. Bolasi ham kal bo'lar ekan. Mana bolachasi ham kal bo'lar ekan. Sigirimiz mana. Ona bola ekavi. 25 million so'm kam bor. Telefon nomeringiz nechi domla? 99 99lik 294 294 66 96. 66 96 aloqaga chiqib olaverasizlar. Pul zarurligi uchun 25 million qo'yyapti, sog'ligiga 6 oygacha garantiya beryapti. Mana yeb ichib turibdi, mol sog'lom. 6 oygacha garantiya. 8 litr suti bor. Yosh mol. Mana Kim olaman desa, Mana. mana yeb ichishi. O'ta xo'ran sog'lom mol. Narxi 25 million so'm kam bor. Olgan ham, sotgan ham, olgan moldan, sotgan puldan barakat topsin. Sog' bo'lingizlar, salomat bo'lingizlar. Mana jonivorlar.